Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muloqot News taniqli aktyor Aziz Rametovdan intervyu oldi. Aziz Rametov shaxsiy hayot haqida quyidagi fikrlarni bildirgan. Mishmishlar orqali ko'pchilik meni oilali deb ham o'ylashadi. Bundan 8-9 yil oldin TV Markaz kanalda Yulduzli payshanba dasturi bo'lardi. O'shanda akam kela olmay qolganlar uchun farzandini men ko'tarib turgandim. Shundan keyin ko'pchilik meni uylangan deb o'ylashgan. Ba'zilar bilmasdan tarmoqlarda bolalaringiz yaxshimi deb ham yozib qo'yishadi. Ko'radim. Hali o'zim yoqtirgan qizni uchratganimcha yo'q. Turmush o'rtog'im hayotda aktiv bo'lishini xohlardim. Oilaviy an'anani davom ettirib, aktrisaga uylanmoqchi emasman. Turmush o'rtog'imni albatta hurmat qilaman, deydi Aziz Rametov. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.